السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nasılsınız? Hareke çerçemez mi? Yes, ben de ben de. Yaşılmışız. Elhamdülillah. Selamat olayım. Şu an üstü olan hakkında sorun var idi. Ben önce kep kaldı bitti audiyosu. Yettinci hani başlığımız reddiye vergenizin hani çıkınca ikincisi hani lafzi daliller hakkı bilgi. Bunun ise yettincisi de asosiy mesele şu bo'lganki, salaf aqidasida degan imom Tabariyni tafsirida degan, hop adashmasam Zumar surasini 67 oyatida degan, keyin Arof surasini 137 oyatida degan Tabariyni tafsirida Ibn Abbosdan rivoyat kelgan, keyin Ibn Umardan rivoyat kelgan dedi. Hoş. O'sha yat sifatini mi? Unda tafviz qilib ketmagan deb, aynan ma'nosini isbot qilib ketgan deb ko'pchilikni adashtirib yuborgan ekan. Shu mavoda shu ma'ruzasini siz eshitmadingizmi deb bir so'ramoqchi edim. Xo'p. Zumar surasining nechinchi oyatida dedingiz? Zumar 67. Hozir aytaman boshlanishini. Xo'sh, nimadan boshlanardi? Hozir. Ali Alloh butun dunyoni bir siqim qo'linda bir siqim tuproqda ushlab qoladi degan mazmundagi oyat. Qobidatuhu yawmal qiyamah. Qobidatuhu yawmal qiyamah. Matwiyat matwiyat as-samawati wal ard. Hozir. Buxoriyda ham tafsirida kelgan ekan dedi hali bir yahudiyotdan kelib so'ragan Allohning barmog'i bormi deb so'raganda Rasululloh kulib qo'yib o'sha oyatni o'qigan edilar. Unga nima deydi? Raddiy bermagan edilar deganday qildi-da. Kulib qo'ydilar deb aytgandi. Bu degani o'shanga rozi bo'ldilar deganday qilib ma'no berib ketdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma qadarullaha haqqo qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون bu oyat demak Alloh subhanahu va taoloni qadrini makonatini qadri makonatini to'g'ri bermayotganlarga aytilyapti Allohning qadrini haqqi qadri bilan o'lcholmayotgan odamlar ya'ni to'g'ri Allohga munosabat bildirolmayotgani Val ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Yer barchasi qiyomat kunida Allohning qabzasida. Qabza bir qabza degani bir siqim degani. Siqimida lug'at ma'nosida. Was-samawati matwiyatun biyaminihi. Samovat osmonlar Alloh subhanahu va taoloning o'ng qo'lida. O'ngida matwiyat o'ralgan bo'ladi. Deb davomida subhanahu va taala amma yushrikun Alloh taolo unga shirk keltiradigan narsalardan pok va oliy bo'lgan zotdir. Deyapti. Mana shu oyat ekan endi. Imom Tabariyni tafsiri. Wa ma qadarullaha haqqo qadri, ya'ni yaqulu ta'ala zikruhu wa ma 'azzamallaha haqqo 'azamatihi. Biz Allohni haqiqiy azamati bilan ulug'lolmayotgani bandalarga nisbatan aytayapti. Ha ula ul mushrikuna billah. Mushriklar Allohni haqiqiy tanimaydi. Allohni haqiqiy ulug'lashda ulug'lay olmaydi. Shirk keltiradi Allohni sherigi bor deydi. Qudrat ma'nosida Allohning haqqini ado qila olmaydi. Alladina yad'unaka ila ibadatil awthan. O'zlarini butlariga ibodat qilishlikka sizni chaqirayotgan mushriklar Allohni haqqini ado qila olmayapti. Buni ahli tavil shunday degan deyaptilar. Tafsiri shu ekan demak. Davomida Alidan qola haddasana Abu Solih qola haddathani Muawiya an Ali an ibn Abbas qawlahu va ma qadarullohi haqqo qadri.
Qalahum al-kuffaru allazina lam yu'minu bi qudrati Allahi alayhim. Faman amana anna Allaha ala kulli shay'in qadir faqad qaddara Allahu haqqo qadrihi wa man lam yu'min bidhalika falam yuqaddir Allaha haqqo qadrihi. Kim bu Allohni azamatiga to'g'ri baho bera olmayotganlar, bular kofirlar. Ular qanaqa kofirlar? Allohga iymon keltirmagan kofirlar haqida gap ketyapti. Allohga iymon keltirmagan kofirlar Allohni haqiqiy ma'noda qadrini bilmayapti. Bilmaydi. Kim Allohga iymon keltirsa, Allohning bi kulli shay'in qodir ekanligiga iymon keltiradi. Hamma narsaga Alloh qodir degani. Demak, iymon keltirgan odam Allohning qadrini haqiqiy ma'noda o'rniga qo'ygan bo'ladi. Kim iymon keltirmasa, Allohning haqiqiy azamatini joyiga qo'ymagan bo'ladi. Deyaptilar va keyingi rivoyat. Haddasana Muhammad qala haddasana Ahmad qala haddasana Asbat anis-Suddi va ma qadarullohi haqqo qodri va ma azamullohi haqqo azamati. Yuqoridagi tafsirni kimligini aytayaptilar. Keyingi gap oyatdagi val ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Yaqulu ta'ala ذكره والارض كله كلها وكلها قبضته يوم القيامه في يوم القيامه Allohning qabzasida qiyomat kunida yer Allohning qabzasida siqimida ma'nosida والسماوات كلها مطويات بيمينه والخبر عن الارض متناه عند قوله يوم القيامة والأرض مرفوعة بقوله قبضته ثم استأنف الخبر عن السماوات فقال والسماوات مطويات بيمينه وهي مرفوعة بمطويات نحوي جختلرنا يتبلر والأرض والسماوات جميعا في يمينه يوم القيامة يرو أسم الله اللهنين اون طرف ده بولاده ديگه معنى أصبرك إن راويني كيلتر يبتلر حدثني محمد بن سعد قال حدثني أبي قال حدثني عمي قال حدثني أبي عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قوله والأرض جميعا قبضته يوم القيامة يقول قد قبض الأرضين والسماوات جميعا بيمينه ألم تسمع أنه قال مطويات بيمينه يعني الأرض والسماوات بيمينه جميعا قال ابن عباس وإنما يستعين بشماله المشغولة يمينه Xullas, aynan qabzani, barmoqni, ma'nosini isbotlayotgan to'g'risida gap yo'q. Rivoyatlarni keltiryaptilar, Tabariyni o'zlarini oxirida aytamiz mana. Wal arduna sab' fi yadillahi illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Sizlarning birortangizni qo'lingizda Xardal urug'i ne kadar tursa, Allohning qo'lida yer shunaqa turadi deyaptilar. Muaz ibn Hishamdan haddasani abi an Qatada qala haddasana an-Nadr ibn Anas an Rabi'ata al-Jursi qala wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi qala yaduhu al-ukhra khuluwun laysa fiha shay. Boshqa qo'li bo'sh, unda hech narsa yo'q deb tafsir qilgan ekanlar. حدثني علي بن حسن الأزدي قال حدثنا يحيى بن يمان عن عمار بن عمرو عن الحسن في قوله والأرض جميعا قبضته يوم القيامة قال كأنها جوزة بقضها وقضيدها حدثت عن الحسين قال سمعت أبا معاذ يقول حدثنا عبيد قال سمعت الضحاك يقول في قوله والارض جميعا قبضته يوم القيامه يقول والسماوات والارض مطويات بيمينه جميعا hammasi rivoyatlarni sanad jihatdan keltiryaptilar o'zlari gap qo'shganlari yo'q samovat barchasi Allohning o'ng qo'lida valaysa fi shimalihi shay Allohning chap qo'lida hech narsa yo'q deyaptilar vaholanki sahih rivoyat bor Alloh subhanahu va taoloning ikki qo'li ham o'ng degan hadis bor. Allohning chap qo'li, o'ng qo'li deyilmaydi. Allohning qo'li o'y. Xo'p. Umumiy xulosa oxiriga kelamiz. Hozir men o'zim xulosani aytaman oxirida keyin. Ular nima demoqchi bo'lganligini ham aytamiz.
Müfessirler içinde bazıları etken eken bel es-semavatu fi yaminihi vel arduna fi şimalihi. Osmanlar on kolida, yerler çap kolida degen gapni gapirishgan eken. Ma'nolar mustaliplashdi. Yuqorida faqat o'ng qo'l, chap qo'li bo'sh deyatuvdi. Bir hadisda ikkala qo'li ham o'ng deyilayotgan edi. Hozir endi o'ng bilan chap deyilyapti. Xo'p, endi shunday qildi. Payg'ambar alayhissalatu vasallam minbarda turib aytgan ekanlar. Ya khudul jabbar samawatihi va ardahu bi yaminihi. Va Rahman Jabbar degan ekanlar, Rahman emas. Jabbar sifati ya'ni Jabbar butun kuch borliq quvvatiga ya'ni quvvati bilan g'alaba qiluvchi zot degani. Jabbar bo'lgan zot osmonlar va yerlarni o'ng qo'lida ushlaydi deb payg'ambar alayhisolatu vasallam o'ng qo'llarini qabz qilgan ekanlar. Shundoq qilib ko'rsatgan ekanlar. Va qo'llarini qo'yib joygan ekanlar. So'ngra aytgan ekanlarki qola So'ng aytadi Alloh taolo: Anar Rahman, Anal Malik, Aynal Jabbarun, Aynal Mutakabbirun. Jabr, Jabbar, mutakabbirlikka muqobil sifatida Alloh taolo o'zining jabarrutini ko'rsatib qiladi. U jabri bilan tutib turishligiga ishora bu. Allohning qo'lini isbot qilamiz biz. Lekin qo'lni ma'nosini inson tushungan a'zo ma'nosini isbot qilmaymiz. Kimda kim qo'lni a'zo ma'nosini isbot qilsa, hadislar va oyatlarda kelgan ma'noni ta'vil qilayotgan bo'ladi. Yuqoridagi gaplar nima desa, ular Allohning jabbor sifatiga, mutakabbirlarga muxolif ko'rsatadigan kuchiga dalolat qilyapti. Qo'lni isbot qilar ekanmiz, bu ma'noni isdan chiqarmasligimiz kerak. Tabariyda umumiy gap. Tabariyda Alloh subhanahu va taoloning o'zi isbot qilgan sifatlarni isbot qilish ko'rinib turibdi. Bo'ldi. Hadislarni, rivoyatlarni keltirdi. Oyatni keltirdi u kishi. Oyatning ma'nosini keltirdi. Mushriklarga xitob, mushriklar Alloh subhanahu va taologa nisbatan to'g'ri tushunchada emasligini isbotladi va mana shu oyatga aloqador hadislarni keltirdi. Umumiy xulosa nima bo'ldi? Alloh subhanahu va taologa a'zo isbot qilinmadi bu yerda. Alloh o'zi isbot qilgan sifatni isbot qilindi. Qabdatuhu yammal qiyama. Ha? Was-samawatu wal-ardu jami'an qabdatuhu yammal qiyama. Barcha yerlar Allohning qabzasida yammal qiyama. Was-samawatu matwiyatun bi yaminihi. Deb orqasida mushriklarning noto'g'ri tushunchalar aytildi. Endi xuddi shuni boshqa mufassirlardan ham ko'rishimiz kerak. Boshqa mufassirlardan, ha? Yaqbidullohu al-arda ibaratan an qudratihi va ihatatihi bi jami'i makhluqatihi. Yuqalu ma fulanun illa fi qabdati. Bima'na ma fulanun illa fi qudrati va an-nasu yaqulun al-ashya fi qabdatihi. Buni Qurtubiyni tafsirida. Bular nimaga Tabari deydida? Tabaridan o'zlariga boshqa odamlar tushunmaydigan isbot qilinishi kerak bo'lgan ma'nosiga kirishish mumkin bo'lmagan isbot bilan salafning fahmiga qoldirish kerak bo'lgan gaplarni o'qib, odamlarga mana Alloh qo'lini isbot qildi, qabzasini, barmog'ini isbot qildi deyapti. Nimaga? Chunki ularning xashaviylik tushunchalarini qo'llab-quvvatlash uchun Tabariyga tuhmat qilyapti bular. Endi Qurtubiyga qarasak, Qurtubiy aytibdi. Alloh yerni qabz qildi, siqimida ushladi degani shundan iboratki, ibaratun an qudratihi. Yerni bir siqimida ushlab turadi degani Allohning qudratidan ishora bu. Nima degani? Ihatatuhu bi jami'i makhluqatihi. Barcha makhluqotlarini, ya'ni ihota qilib qamrab oladigan zot. Hech bittasi Allohning qudratidan tashqariga chiqib ketmasligidan dalil. Chunki ma fulanun illa fi qabdati. Falonchi meni qo'limda deymiz, a? Falonchi meni qo'limda degan nima degani? Meni amrimda, menga labbay deydi degani.
Meni kudratim uni ustida degani. Qurtubiy aytibdi. Qurtubiy rahimahulloh keyinchalik mujassimalar, mutazilalar chiqqan paytidagi ash'ariy mufassirlardan. Qurtubiy mufassirlardan. Yusuf Davron hizbiylar bilan bo'lgan bahsda Qurtubiyga iltimos qildi. İltimas menge tafsiriyizi berip durin. Hizbilerge başka yol tapalmayapman dedi. Bana şu Kurtubi'ye et yaptılar. Bima'na ma fulanun illa fi kudreti. Falancı minin kol astımda. Kol astıdakiler ingizden mesulsiz. Minin kolumu astıdakiden mes. Kudretim, küçüm astıdakiler. Menge boysun edigellerden mesul ben. Degen manası var. والناس يقولون adamlar aytadi al ashiya fi qabdatihi narsalar uni qo'lida narsalar uning qo'lida deydi odamlar shunda nimani iroda qilishadi yuriduna fi mulkihi va qudratihi palonchining mulkida pistonchining qudratining ostida degandik to'g'rimi masalan chegaralarni chegaralar askarlarni qo'lida. To'g'rimi? Chegaralarni himoya qilish askarlarni qo'lida. Qo'l bilan himoya qilmaydiki, qudrati bor, kuchi bor o'shatda degani. Waqad yakunu ma'na al-qabd wat-tay ifna'u shay'i wa idhabuhu. Faqaluhu jalla wa 'az wal-ardu jami'an qabdatuhu yuhtamalu an yakuna al-murad bihi wal-ardu jami'an dhahibatan faniyatan yawm al-qiyamah. Yana Allah subhanahu wa ta'ala'nın kabzası da yeri asman degeni bazen Arap dili de ularını Allah subhanahu wa ta'ala yok kılıp yubaradı. Yok atıp yubarışkı küçü yetedigen zat degen manası var. Yani diyepti. Vel ardu cemi'en kabdatuhu yerinin berçesi Allah'ın kabzası da degeni yuhtemelu eyyekunel muradı bihi bundan şu mana ihtimal ki وَالْاَرْضُ جَمِيعًا ذَهِبَةٌ وَفَانِيَةٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Kıyamet günü de yerlerinin hammesi yok, yok kıvaradı Allah Ta'ala. Degen manası var. Diyebdiler. وَالْمُرَادُ بِالْاَرْضِ وَالْاَرْضُونَ السَّبْعِ Yerden murad yedi kavat yer. وَيَشْهَدُ لِذَٰلِكَ شَاهِدًا قَوْلُهُ وَالْاَرْضُ جَمِيعًا وَلِأَنَّ الْمَوْدِعَ مَوْدِعَ تَفْخِيمٌ وَهُوَ مُقْتَضَاءَ muqtadin lil mubalagati ve kavluhu as-samawat matwiyatin bi yaminihi laysa yuridu bihi tayyan bi ilajin ve intisab ve innamal murad bi zalika al fana ve zihab osmanlar Allah'ın kolida degani arapça istilohda osmanlar Allah'ın kolida degani onu yo'qotvorish Allah'ın kolida degan ma'nosi Allah'ın kudratida degan ma'nosi bu bilan Allah'ın kol sifatini inkor qilmayapmiz nima qilyapmiz Allah'ın kol sıfatını ispat kılamız. Kur'an'da kanday kelgen bolsa, hadiste kanday kelgen bolsa ispat kılamız. Bu ayetinin siyakıge göre Allah Ta'ala kıyamet günü de yeri asmalarını yukatı vara aledigen yegane zat digen manada. Müşrikler Allah'ın azametige doğru baha bir almayıptı. Uşanı ispatlaş için yeri asmalarını kim yarattı? Yeri asmalarını kim yok kıvaradı digen savalge? Matviyyatun biyeminih geliyordu. Şimdiyiz mi? Allah'ın kudreti de bu narsalar degen manada. Kurtubi ayet yaptılar. Matviyyat var. Matviyyat intavadan alingen. İntava. Taviyyun özü örep kuyuş. Matviyyat degeni manası ne mense? Ana dehrin. Bima'na al-mada ve zahab. İntavadan murad, intavanı ve matviyyatun biyeminih. Ve semavatu matviyyatin biyeminih. Osmanlarını yok kuvarışlık küçük kudreti Allah'ın kolunda. Mana çünerli. Bütte müteşabihke kırıp Allah'a kol ispat kılışmaz. Müşriklerge Allah'ın kudretini ispat kılış. Müşrikler Allah'ın kolu bari yok deyip tartışken müşrikler yok. Müşrikler Allah'ın kolu bari mı yok mu? Hem benimki kolu bulması gerek. Degeni için Allah'ta Allah kolunu ispat kime yaptı? Müşrikler kelin
butlarga, avsonlarga sig'inaylik, bularni ham kuchi qudrati bor desa, Alloh taolo Allohning qadrini, qudratini mushriklar bilmayapti. Osmonlar va yerlarni qiyomat kunida yo'qotib yuboradigan zot kim? Mushriklar shirk keltirgan zotdan ustun turadi Alloh taolo. Oliy turadigan zot. Allohning qo'lini isbot qilishlik ma'nosi yo'q bu joyda. A'zo isbot qilish ma'nosi yo'q. Boshqa joylarda Allohning qo'lini isbot qilamiz, lekin bu joyda Allohning qudratini mushriklar to'g'ri baholayamayotganligidan dalolat bu. Shuni ko'rsatyapti. Va minhu qawluhu ta'ala. Au ma malakat aymanukum. Boshqa bir oyatda ayman kalimasi bor-a? Au ma malakat aymanukum. Ayman o'ng qo'l, biyamini. Ayman biyamini o'ng qo'l. Qur'onda Alloh taolo sizlarga ayolinglar halol qilindi degandan keyin yoki qo'l ostinglardagi cho'ringlar ham halol qilindi degan. O'sha qo'l ostinglardagi cho'ringlar degani bizi qo'limizning do tagidagi emas. Bizni qudratimiz ostidagi, biz uni ustida ega bo'lib turgan qo'l ostimizdagi cho'rilarni Qur'on avma malakat aymanukum deyapti. Ko'p narsa keltirgan ekanlar davomida, yana shunga o'xshagan narsalarni la akhadna minhu bil yamin va qata'na minhu al watin. Agar bizni wala taqawwala alayna, bizga biz aytmagan gaplarni gapirsa payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida Alloh taolo oyatda ogohlantiryapti. Biz unga vahiy qilgan oyatdan boshqa narsani gapirsa payg'ambar alayhisolam la akhadna minhu bil yamin deyapti Alloh taolo. Biz uni o'ng qo'l bilan ushlaymiz deyapti. Qana qilib ushlaydi? Payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'ng qo'li bilan ushlash nima degani? Ya'ni ay bil quvvati val qudrati. Qochib keta olmaydi, kuch bilan, quvvat bilan ushlaymiz degani. Tahdid bor. Tahdidning siyoqi Allohning kuchi qudratiga dalolat qiladi. Yamindan murod o'ng qo'l. O'ng qo'l, lekin kuch quvvat ma'nosi ham bor. O'rni kelgan paytda buni Qur'on isbotlayapti. Farro aytadiki, al yamin al quvvatu val qudrati. Yamin o'ng qo'lga ishora, o'ng qo'l deyish. Masalan, ishim o'ngidan keldi. Nimani o'ngidan keldi? O'ng qo'limizdan keldimi? Mening ishim o'ng qo'limdan keldimi? Yo'q, ishim o'ngdan keldi. Ya'ni zafar topdi, to'g'ri men xohlagan narsa yutuqqa ega bo'ldim, kuchga, quvvatga ega bo'ldim degan ma'nosi bor. Faro shuni aytibdilar. Demak, bitta ko'pda yana aytaveramiz-da. Nimaga qiyomat kunini xoslayapti Qur'on? Was-samawati matwiyatun biyaminihi wal-ardu qabdatuhu yawmal qiyama deyapti. Allohning kuchi qudrati qiyomat kunida yerlarni yo'qotib yuboradigan kuchga, qudratga ega degan ma'no. Nimaga qiyomatni xoslayapti? Desa, o'zi odatda Allohning qudrati, quvvati dunyoga ham tegishlik u. Chunki mushriklar qiyomatni inkor qilayotgan edi. Mushriklar qiyomatni inkor qilgani uchun Alloh taolo qiyomat kunini xoslayapti. Demak, mushrikning savoliga javob berishlik jumlasidan hisoblanadi. Bu joyda anal mulk ayna mulukul ard va qad zidna hadal bab fi tazkirati bayanan. Buni komil qilib Ibn Umarning rivoyatini keltirgan ekanlar. Summa yatwil arda jami'an bi yaminihi yoki bi shimalihi degan rivoyatlarni keltirgan ekanlar. Umumiy xulosa shu. Boshqa rivoyatlarni o'qisangiz ham Imom Tabariy salafning fahmida to'xtagan. Imom Tabariy isbot qilishlikda rivoyatlarni keltiryaptilar. Birortasini inkor qilmaymiz biz. Hammasi rivoyatlarda kelyapti. O'sha rivoyatlarning hammasini isbot qilamiz, naqllarga eyvalloh deymiz. Lekin qarshimizga Mu'tazila chiqib, sifatlarni inkor qilar ekan, asl ma'nosini aytamiz. Asl ma'nosini aytamiz. Mushriklarga qilinayotgan xitobda mushriklar qiyomat kunini inkor qilyapti. Alloh taolo qabdatuhu val ardu qabdatuhu yawmal qiyamah dedi.
Qiyomat kuniga xoslab ularni ko'zini ochyapti. Qiyomat kuni yerni kim yo'q qilib ola oladi? Osmonlarni kim qo'lida tutib tura oladi? Yer va osmonlar kimning qo'lini ostida? Savol. Ana shu savol Alloh subhanahu va taoloning ikkita qo'li bor, barmog'i bor, na'udhu billah tirnog'i bor deyishlikka asos bo'lmaydi. Alloh taologa a'zo isbot qilib bo'lmaydi. A'zo biz o'ylaganchalik emas. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bu gaplarni Allohning nuzulini isbot qilishligi, qo'lni isbot qilishligi biz qanday bo'lsa isbot qilamiz. Lekin Yusuf davronga o'xshaganlar aytayotganidek, uning ma'nosini isbot qilmaymiz. Ma'nosini isbot qilsak, asl oyatdan ko'zlangan maqsad yo'qolib qoladi. Qur'onda Alloh mushriklarga xitob qilyapti. Va ma qadarulloha haqqo qodri. Allohni haqiqiy bahosini berish olmayapti. Allohga to'g'ri munosabatda bo'lish olmayapti. Deb mushriklarga Allohning qo'li bor, endi sen to'g'ri tushunding deyish maqsadi yo'q. Qanaqa ma'no yo'qolib qoladi. Mushriklarga nima isbot qilyapti? Osmonlar va yerlarni kim yo'qotib olaydi? Alloh yo'qotadi. Boshqa bir oyatda Vala in sa'altahum mushriklardan. Agar siz mushriklardan so'rasangiz, man xalaqas samawati wal ard. Yer va osmonlarni kim yaratgan desa nima deydi ular? La yaqulunna Alloh. Alloh yaratgan deydi. Bu mushriklarni rububiyatini isbotlashmas, mushriklarni mot qilib qo'yishlik. Javob ber bunga. Javob bera olmadi. Yer va osmonni Alloh yaratadi deb tan oldi. Fa anna yufakun. Qayoqqa qarab ketyapsizlar? Kimga ibodat qilyapsizlar? Butlarga ibodat qilyapsizlar sizlar. Yer va osmonlarni yaratgan zotni qo'yib-a? Oxiratni inkor qilganlarga yer va osmonlarni kim yo'qotib yubora oladi? Wal ardu qabdatuhu yawmal qiyama. Kim da'vo qiladi yer meni qo'l ostimda deb? Hech kim da'vo qila olmaydi. Illa mushrik ham aytadiki, Allohning qo'l ostida deydi. Allohning qo'l ostida deydi. Mana shuni isboti. Endi biz Allohga qo'l, yuz, nuzul, istavo, fissamo oyatda hadisda kelgan matnlarni isbot qilamiz. Matnlarni isbot qilamiz. Lekin Yusuf davronga o'xshagan o'zini tushunchasi bilan Allohga jism isbot qiladiganlarni inkor qilamiz. Alloh jismdan munazzah. Alloh subhanahu va taolo bandalar ishlatadigan jumlalarning ma'nosidan munazzah. Ma xatara bi balik wallohu laysa kadalik. Xayolingizga nima kelsa Alloh undan pok. Unaqa emas. Laysa kamitlihi shay. Alloh taoloning timsoli yo'q. Wa huwa as-sami'ul basir. U ko'ruvchi, eshituvchi zotdir. Valam yakullahu kufuvan ahad. Alloh subhanahu va taologa hech kim hech narsada kufu barobar bo'la olmaydi deymiz. Yana bir soat gapirishim mumkin. Umumiy xulosada shu kelib chiqadi. Alloh o'zi isbot qilganlarini isbot qilamiz. Agar mujassimalik insonning kallasiga tashvish tug'dirsa, unga to'g'ri ta'vilni tavsiya qilamiz. Ta'vil qilar ekanmiz, ta'vilning barchasini zonniy deymiz. Haqiqatda shu gap demaymiz. Ta'vil ehtimoli bor. Ta'vil qilgan odamga asl Alloh o'zi isbot qilgan sifatni inkor qilma deymiz. Tushunarlimi? Shu bilan masala yechiladi, lekin Yusuf davronlar baribir to'xtamaydi. Xo'p, u davomida aytib ketdi-da. Xo'p, bundagi yuqorini o'sha oyatga tafsirida aytib ketdi. O'sha qutlarni ta'vil qilamiz deb aytib ketdi-da. Keyin adashmasam Imom Rozidan keltirdi. Xolas Maturidiy ash'arilari keltirdi. Hammasida mana ko'rvasizlar qo'lmas qudrat degan. İyice tabari tafsirde o'sha Zumar 67'de yoki o'sha Aras 137'de dedi adashmasam oxirida Imom Tabariy o'zlari aytib ketganda. Hamma ko'rvasizlar sahobalar qo'llab isbot qildi. Illo basralik ba'zilar qudratli o'sha paytda aytgandir. Shuni aniq qilyapti. O'sha ba'zi bir basraliklar bilan yo'di salafi farqi shunda bo'lgan. Mana ko'rvasizlar endi
Ashariy Maturidiylar o'sha ba'zi basralilar e'tiqodida degan ma'no chiqarib aytibdi. Bekorlar aytibdi. Ta'vilot ahli sunnada A'rof surasi, ta'vilot ahli sunnada A'rof surasi Alloh subhanahu va taolo Ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday oyatini tafsirida aynan Imom Maturidiy shaxsan o'zlari qo'lni isbot qilamiz degan. Aynan qo'lni Maturidiy o'zlari isbot qilganlar. Faqat qarshilarda mujassima turibdi, Mu'tazila turibdi. Mujassimaga sen jism deb isbot qilma deganlar. Qo'lni qo'l deb isbot qilamiz. Mu'tazilaga nimaga qo'lni inkor qilyapsan? Mujassima bo'lib qolishdan qo'rqyapsanmi? Qo'lni isbot qilsang mujassima bo'lmaysan. Chunki qo'l deganda har doim a'zo ma'nosi insonga mutabodir bo'lavermaydi. Biz qo'lni qanday kelgan bo'lsa isbot qilamiz, bo'ldi qutulamiz shundan degan. Imom Maturidiyning o'zi. Bular Yusuf davronlar, Imom Maturidiyning asl manbalaridagi mujassimalarga yoki Mu'tazilalarga ularning mezoni bilan bergan javobini odamlarga o'qib beryapti. Salafning isbotiga keltirgan matnlarni tashab ketyapti. Xiyonat bu, men bir necha bor isbotlaganman xiyonatni. Hali hanus ular bu xiyonat uchun tavba qilganlari yo'q. Oshkor, ochiq, oydin ko'rinib turgan narsani noto'g'ri tarjima qilib odamlarni aldaganligini o'zi bilib turibdi, tan olgani yo'q, uzr so'ragani yo'q, uzr kechirasizlar degani yo'q. Bularda samimiyat yo'q. Bular qasd qilishgan islom ummatini bugun bu asrda tashvishga qo'yish uchun qasam ichgan odamlarimiz deyishgan bular. Islom ummatiga mutlaqo foydasiz bo'lgan masalalarni ko'tarayotgan odamlar. Agar shariat bo'lganda bular jazolanardi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Subayg ibn Isilni mana shunga o'xshagan ishlarni qilganligi uchun jazolaganlar. Qo'lni Maturidiy isbot qilgan, xohlagan paytda isbotlab beraman buni. Ta'vilotni ochsin. A'rofda shu oyatni ochsin, o'qisin. Qo'lni isbot qilgandan keyin Mu'tazilaga aqliy masalada javob bergan, mujassimalarga o'zini dalilida javob bergan va oxiri xulosada aytganki, bu joyda ta'vilga ehtiyoj yo'q degan. Qudrat ne'mat deyishimiz shart emas degan. Qana qilib odamni ne'mati bilan yaratdi deymiz, to'g'ri emas degan. Qo'l tamam degan. Bular shunaqa qilyapti. Imom Maturidiyning salaf aqidasini isbot qilgan matnlaridan keyingi jumlalarni domlalari bergan bularga. O'zi kitobni oxirigacha ko'rmagan, tahvidni o'qimagan ma'lumki, ta'vilotni o'qimagan ma'lumki, domlalar bergan gapni olib, ha, demak bu xulosaga ko'ra ular qo'lni inkor qilar ekan deb odamlarni boshini aylantiryapti. Bu ham endi bir raddiya bo'lib qoldi. Shuni uzib, kesib, birodarlar qo'yasizlar. Yusuf davronga yetib borsa, shoyat insofga kelsa. Deymiz.